Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Temir yo'llar qurilishi 19. asr boshlarida boshlangan bo'lsa-da, uning ahamiyati hanuzgacha pasaymadi. Bugungi kunda ham dunyo bo'ylab tashilayotgan yuklar va yo'lovchilarning aksariyat qismi temir yo'llardan o'tadi. 20. asr va 21. asrning boshlarida dunyodagi eng uzun temir yo'l yo'nalishi Transsibir yo'nalishi edi. Bu yo'nalish Moskvadan uzoq sharqdagi Vladivostok shaharchasiga borardi. Keling, dunyodagi eng uzun temir yo'llar top 10 taligini ko'rib chiqamiz. 10-chi o'rinda Shanxay Lxasa 4373 km. Shanxaydan Lxasaga yuradigan poyezd Xitoyning 8 ta provinsiyasidan o'tadi. Bu yo'nalishning o'tish vaqti 47 soatni tashkil etadi. Shanxaydan yo'lga chiqqan poyezd Tibet tog'laridagi Sinxay Tibet tog'laridagi bekatda to'xtaydi. Shanxay Lxasa yo'llaridan asosan sayyohlar foydalanadi. Tibetni tomosha qilishga kelayotgan xitoylik va xorijlik sayyohlar asosan shu poyezdda yuradi. 9-chi o'rinda Chicago-Los Angeles yo'nalishi 4390 km. AQSh temir yo'l tarmoqlari bo'yicha dunyoda 1-chi o'rinda turadi. Mamlakatdan tortilgan temir yo'l liniyalarining umumiy uzunligi 250 ming km tashkil etadi. Chicago-Los Angeles yo'nalishi AQShdagi eng uzun temir yo'l yo'nalishi. Bu yo'nalishda poyezd 65 soat harakatlanadi. Yo'nalish AQShning 7 ta shtatini kesib o'tadi va yo'lda 40 ta bekatda to'xtaydi. Ushbu yo'lda asosan sayyohlar tashiladi. Ular bu yo'nalishda AQShning noyob va xilma-xil tabiatini tomosha qilishga muvaffaq bo'ladi. Amtrak davlat kompaniyasi bu yo'nalishda asosan yo'lovchi tashish bilan shug'ullanadi. Kompaniya yo'lovchilarga qiziqarli bo'lishi uchun tarixiy ashyolar bilan jihozlangan vagonlar yasatgan. Vagonlarga xizmat ko'rsatadigan xizmatchilar ham Gollivud aktyorlari qiyofasida grim qilingan holda yo'lovchilarga xizmat qiladi. 8-chi o'rinda Harbin-Haikou yo'nalishi 4458 km. Heilongjiang provinsiyasi markazi Harbin shahrining Haynan orolidagi Haikou shahri bilan bog'laydigan yo'l Xitoydagi yo'nalishlar orasida eng uzunlaridan biri hisoblanadi. Ushbu yo'nalish bo'yicha poyezdlar qatnovi 2013 yilda boshlangan. Poyezdlar 66 soat yuradi va 52 ta bekatda to'xtaydi. Yo'nalish Xitoyning shimoliy qismini janubiy qismi bilan bog'lash uchun ochilgan. Shuningdek, Harbin-Haikou temir yo'li ochilishidan maqsad mahalliy sayyohlar Sharqiy Gavayi deb nomlanuvchi Haynan oroliga tezroq va ko'proq borishini ta'minlash bo'lgan. 7-chi o'rinda Toronto-Vancouver yo'nalishi 4666 km. Via Rail kompaniyasining poyezdlarida Torontodan Vancouver yo'nalishiga yurish Kanada bilan yaqindan tanishish demakdir. Baland tog'lar, tog' o'rmonlari, tik qoyali daralar ushbu temir yo'l liniyasi ana shunday joylardan o'tadi. Ushbu yo'nalishda 66 ta bekat bor. Yo'nalish vaqti qariyb 4 sutka, 86 soatni tashkil etadi. Bu vaqt mobaynida yo'lovchilar mutlaqo zerikmaydilar va yo'llarda turli yovvoyi hayvonlarni ham tomosha qilib ketish mumkin. Shuningdek, yo'nalish poyezdlari Winnipeg, Saskatoon va Edmonton shahri vokzallarida to'xtab o'tadi. 6-chi o'rinda Urumchi-Guanchjou yo'nalishi 4684 km. Urumchi-Guanchjou temir yo'l marshruti Xitoyning g'arbiy va sharqiy qismlarini bog'laydi. Ushbu yo'nalishda 3 turdagi poyezdlar qatnaydi. Bular Z138, Z135, T38, T35, L908, L905 reyslaridir. Z turdagi poyezdlar 31 ta bekatda to'xtaydi va 49,5 soatda manzilga yetadi. Bular boshqa turdagi poyezdlarga qaraganda tezyurar hisoblanadi. T turdagi poyezdlar 55 soatda manzilga yetadi. 3-chi L turdagi poyezdlar yo'lda 65 soat yuradi. 5-chi o'rinda Inin-Shanxay yo'nalishi 4742 km. Inin-Shanxay temir yo'l yo'nalishi Xitoyning shimoliy g'arbini nafaqat Xitoyning, balki dunyoning eng yirik shaharlaridan biri bo'lmish Shanxay shahri bilan bog'laydi. Bu yo'nalishda poyezdlar ilk marta 2014 yil 10 dekabrdan boshlab qatnay boshlagan. Poyezdlar qatnov davomida 7 ta provinsiyani kesib o'tadi va 32 ta bekatda to'xtaydi. Ular orasida Nilki, Kuytun, Szinhe, Savin, Turfan, Urumchi, Shanshan va Xami shaharlaridagi vokzallar ham bor. Yo'nalish vaqti 56 soatni tashkil etadi. Ushbu yo'nalishda yo'lovchilar Xitoyning bugungi rivojlanishini o'z ko'zi bilan tomosha qiladi. 4-o'rinda Lxasa-Guanchjou yo'nalishi 4980 km.
Xitoydagi eng uzun temir yo'l ma'muriy Tibetning ma'muriy markazi Lhasa shahrini Xitoy sharqidagi yirik shahar Guanchjou bilan o'zaro bog'laydigan 5000 kilometrlik temir yo'l liniyasidir. Ushbu temir yo'lida ham tezyurar poyezdlar qatnaydi. Yo'l vaqti 54,5 soatni tashkil etadi. Ushbu yo'nalishda qatnaydigan poyezdlar Chenzhou, Lanzhou, Uchan va Xi'an shaharlari vokzallarida ham to'xtab o'tadi. Ushbu yo'nalishda harakatlanayotgan poyezdlar restoranida Xitoy milliy oshxonasining 100 dan oshiq taomlari tayyorlanadi. Ushbu yo'nalishda xizmat qiladigan vagon xizmatchilari yo'lovchilarga ma'lumotlarni 3 tilda, Xitoy, ingliz va tibet tillarida e'lon qilib boradi. 3-chi o'rinda Moskva-Pekin yo'nalishi 8984 km. Rossiya va Xitoy poytaxtlarini birlashtiruvchi temir yo'l yo'nalishida poyezdlar qatnay boshlaganiga ancha bo'ldi. Vostok poyezdi o'z yo'nalishini Moskvadan boshlab, qariyb 9000 km yo'l bosib, Pekinga yetib boradi. Yo'l vaqti 145 soatni tashkil etadi va yo'nalish davomida poyezd 44 ta bekatda to'xtab o'tadi. Ushbu yo'nalishning katta qismi Transsibir temir yo'l magistrali orqali o'tadi va Rossiyaning Chita shahriga borib, yo'l Xitoy tomon buriladi. Bekatlarda eng uzoq to'xtash Zabaykalsk shahridagi chegara nazorati bekatida bo'ladi. Bu yerda bojxona ko'rigidan to'liq o'tish uchun va vagonlarning g'ildiraklarini Xitoy temir yo'llariga moslash uchun poyezd 6 soat to'xtab turadi. 2-chi o'rinda Moskva-Vladivostok yo'nalishi 9289 km. Afsonaviy Transsibir temir yo'l liniyasining tarixi 19. asrning oxiriga, aniqrog'i 1891 yilga borib taqaladi. O'shanda Peterburgda Rossiyaning Yevropa qismini Tinch okeani sohillaridagi shaharlar bilan bog'lash rejasi haqida ilk bor gapirilgan edi. Ammo Rossiya imperiyasining bunga imkoniyatlari yetarli emas edi. Shundan so'ng 20. asr boshlarida Rossiyada Oktyabr to'ntarilishi sodir etildi. So'ngra 2. jahon urushi bo'lib o'tdi va Rossiyaning Yevropa qismi bilan uzoq sharqda Tinch okeani sohillaridagi shaharlar orasini temir yo'l bilan tutashtirish rejalangandan qariyb 100 yil o'tganidan so'ng 1984 yilga kelibgina amalga oshirildi. Bungacha esa 50-60 yil davomida Transsibir temir yo'l magistrali va Baykal-Amur magistral temir yo'li qurildi. Ushbu temir yo'l yo'nalishining vaqti 178 soat yoki 7 sutkani tashkil etadi. Uzunligi qariyb 9300 km bo'lgan bu yo'nalishda qatnaydigan poyezdlar umumiy 67 ta bekatda to'xtab o'tadi. Ushbu yo'nalishda yuradigan sayyohlar Sibir va Baykal ko'lini tomosha qilish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Va nihoyat 1-chi o'rinda EU-Madrid yo'nalishi 13052 km. Xitoyning EU shahri uncha katta shaharcha hisoblanmaydi. Tinch okeani sohillarida joylashgan bu shaharcha nafaqat Xitoydagi, balki xalqaro darajadagi katta-katta ulgurji bozorlari bilan mashhur. Bundan bir necha yillar oldin Xitoy tomoni mamlakati poytaxti Pekin shahridan yoki boshqa yirik shaharlardan emas, aynan shu shaharchadan G'arbiy Yevropaga, Ispaniya poytaxti Madrid shahriga poyezd qatnovini yo'lga qo'ydi. Bundan maqsad Xitoy mahsulotlarini temir yo'l orqali G'arbiy Yevropaga yetkazib berish edi. Ilk poyezd qatnovi 2014 yilda yo'lga qo'yildi. O'shanda EU shahridan yo'lga chiqqan poyezd 21 kun deganda 8 mamlakat: Xitoy, Qozog'iston, Rossiya Federatsiyasi, Belarus, Polsha, Germaniya, Fransiya va Ispaniya hududidan yurib Madridga yetib bordi. O'shandan beri bu yo'nalishda poyezd muntazam qatnayapti. Yo'nalishning uzunligi 13000 km'dan oshadi. Ushbu yo'nalishga Xitoy tomoni yangi ipak yo'li deb nom berdi. Ushbu yo'nalishni ochishdan avval ayrim joylarda temir yo'llar qurish va ta'mirlash uchun 40 milliard dollar mablag' sarflandi. Qadrli muxlislar, agar video sizga yoqqan bo'lsa, kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling.